Xo'p, barchaga salom do'stlar. Ha, Обувь olam kanalimizga xush kelibsizlar. Biz yana Qo'qon bozori, Оптом bozoriga yetib keldik. Оптом женский тапочка lar narxlarini aytib o'tamiz. Kanalimizda yangi bo'lsalaring obuna bo'lib qo'yinglar. Kanalimiz hali yosh. Bittadan layklar bosib, ha, mana shunaqa оптом chilar jo'natib qo'yamiz. Do'stlar, bizni qo'llab-quvvatlab turinglar. Bunda biz boshlaymiz. Xo'p, mana shularimiz bor, do'stlar. 12 ming so'mdan ekan. 15 ming so'mga 12 ming so'm mana. Xo'p, bular ham 15 dan ekan do'stlar. Mana Ismaillar. 3-4 xil цвет lari bor. Ko'rsalaring, nimalarimiz bor mana. Juda chiroyli тапочка larimiz. 36 dan boshlab 40 gacha. Narxi 28 ming so'm. Bular qanchadan aka мужской lar? Мужской larimiz aka, to'yi 45 ming, avval 28, мужской 50 ming, kattasi 55 ming. 55 ming so'mdan. Xo'p, 65 ming ekan. 43 ming, 30, 35 ming, 38 ming. Aha. Eng qimmati 65 ming ekanda. 65 ming so'mdan, Turkiya akami bu? Yo'q, bunaqa Xitoy aka. Xitoy, aha. Bo'ldi. Размер i 40, 44 размер i. Bular qanchadan aka? Aka, ularni qavatligi 23 ming, 30, 35. Maydasi 22 ming. Ha, bir 22 qavatli ming. Kattasi 20 ming so'm, maydasi 19 ming so'm. Aha. Nomeringizni aytib qo'ying aka. 95 lik. 95lik 773 773 05 06. 05 06 ga aloqa qilib ko'rasizlar Qo'qon bozoridan.